Yaqindagina qizlik uyimga borgandim. Shunda singlim uy sharoitida tayyorlangan kosmetikani xarid qilganini va uni ishlatish natijasida yuziga toshma toshganini gapirib qoldi. Uy sharoitida tayyorlangan qo'lbola kosmetikalar ko'plab ayollar va qizlar orasida ommalashib bormoqda, chunki ular arzon, tabiiy, ya'ni organik ko'rinadi. Ammo ularning xavfli tomonlari haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Eng yomoni bilasizmi nima? Ular oddiy oshxonada yoki biror bir xonada tayyorlanadi, laboratoriya sharoitida emas. Bu esa kosmetika tarkibida bakteriya, zamburug'lar, hatto mog'or paydo bo'lish xavfini oshiradi. Eng yomoni, tayyorlayotgan inson gigiyena qoidalariga qay darajada amal qilgani bu ham mavhum. Bilasizmi, yana bir xavfli jihati, mahsulotda hech qanday yaroqlilik muddati ko'rsatilmagan, tarkiblari ko'rsatilmagan bo'ladi. Singlim ishlatgan o'sha bankani tekshirganimda ishlatilgan ingrediyentlar umuman yozilmagan, ishlab chiqarilgan kun ko'rsatilmagan, necha oygacha qanday sharoitda saqlash kerakligi haqida hech qanday ma'lumot yo'q. Endi sizga savol, siz ham shunday kosmetikalarni xarid qilganmisiz va shunday kosmetikalardan qanday natija olgansiz? Fikrlaringizni izohlarda yozib qoldiring, har biri men uchun juda ham muhim, har birini o'qib chiqaman.